Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mana navbatdagi доставка larimizdan tayyorlab bo'ldi. Bugungi доставка larimiz faqat Mercedes Gelendwagen modellarimizdan bo'ldi. O'zinglar ko'rib baho berishinglar mumkin. Mana birinchisidan boshlab tanishtiramiz. Bu modelimiz narxi 220 dollar, 7188, Samarqand shahriga tayyorlab berganmiz. Nomerlarni ham 3 tur qilib. Navbatdagi modelimiz bu qizil rangi 7188, Boboston Imonaxonga sovg'a qilib tayyorlab berdi. Nomerlari ham 40 partiya 004 qilib chiqarib berdi. Navbatdagi modelimiz bu ham Farg'onaga 3 ta 7 nomerlar bilan ikkita qiziga olishdi. Aka uka qizlarga, xudo xohlasa, краска lar автокраска, 307 modelimiz. Buni narxi 270 dollar chiqadi. Navbatdagi modelimiz Farruh bilan Muhammadjonga, ikkitasi ham bitta xonadonga, Qashqadaryoga tayyorlab berdi. 303 nomerlar bilan 70 partiya qora rangini заказ qilishdi. Oldi do'galarni. Bu eng katta modelimiz bo'ladi. Muhammad Umarga Andijon shahriga tayyorlab berganmiz. Buni ham sifati zo'r. Bularning narxi 320 dollar. Bemalol заказ qilaverasizlar. Quyidagi raqamlarga aloqaga chiqsangiz, sizlarga ham chiroyli qilib доставка qilib beramiz. Assortimentimiz juda katta. Mana ko'rib o'zinglar baho berishinglar mumkin. Ochilmagan коробка dagilar ham bor. Заказ qilsangiz, коробка dan yangisini ochib, sizlarga ham terib beramiz, xudo xohlasa.